Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolar, yangi mahalla bizning guruh tashabbusi bilan shu har bitta mahalla banki, mahalla agentlar tashkil qilingan. O'sha bo'yicha navbatdagi o'sha yangi mahallasida bugun tadbirkorlikka jalb qilish fuqarolar bo'yicha uchrashuv o'tkazyapmiz. O'sha sizlarda agar nima masalalar bo'layotgan bo'lsa, qanaqa yechimini topish bo'yicha o'sha tadbirkor kurslar bo'yicha o'sha uchrashuv o'tkazamiz. Bizlarda bank mahsulotlari har bittasi sizga tushuntirib joyida hammasini qilamiz. Kreditlaringiz bor, qaysi sizlarga ma'lum kelsa o'shalar bilan tushunchalar berib boramiz. Hozirda bizlarda o'sha yangi mahallasimizda mahalla agentlik tomonidan har bir xonadan o'rganib chiqilmoqda. Keyin mahalla ixtisoslashuvi bo'yicha har bitta bo'lingan o'sha ixtisoslashuv bo'yicha tushunchalar berib borilyapti.